Mashinadan tushirib tekshiring aka, mashinadan tushirib. Yo'q, 102 bularni hozir yozib olish kerak. 565. Nima qulog'ing eshitmayapsan, bola? Ha? Nima begona erkak gapini eshitadi-da, mani gapimni eshitmayapti. Menga ko'rsatish keragi yo'q, bolam. Kelayotgan skoriga tushuntir qayerdaligimizni. Assalomu alaykum. Qaysi mashinaligimizni ayt. Qaysi Cobalt mashinasidamiz? Cobalt. Mana skori qidiryotibdi mana. Mana. Tushsangchi mana. Mana choyim bor. Ochish. Bo'ldim, ketaveraymi? Menga yordam. Bular tegajog'lik qilib shilqimlik qilib anaqa qildida, bansidan Yandex chaqirib, bansanchiga chaqirib. Mashinadan tushirib tekshiring aka, mashinadan tushirib. Yo'q, 102 bularni hozir yozib olish kerak. Bu til. Bu taraf joh qismlarini pastini olib tashlashgan. Akamiz hozirda gapira olmaydilar. Taomlanishlari ham shu Zoom orqali taomlanadilar. Deyman, operatsiya bo'lganlar, lekin kutishyapti yana operatsiyani. Lekin bir kunda hozirda mablag' sarflanayotgan mablag' 500 mingda atrofida. Tasavvur qiling, 3 yildan beri hozir shu holatda turibdilar. Qarang, tillarini osilib turishini, bu holatlarini ko'rib, to'g'risi men dod devoryapman, chidamayapman do'stlar. Ko'p gapirmaylik. Aka, bu $200 bir inson bemorlar uchun deb ehson bergan edilar. Sizga shu joyi shet. Iltimos, imkoningiz yo'q bo'lsa xijolat bo'lmang, videoni tarqating, bitta like bosing. Nahot shunga yaramaymizmi? Siz 102 xabar qiling nomeri bilan, iltimos sizdan. Ajdana berib, plastikdan pul shilib yotibdi hozir mana. 7,5 million. 7,5 million. Ana hozir 102 ham kelyapti. Siqilsam tilim bilan oyog'imni atkazib beradi, boshimda kista bor. Sudirib berish boshlayapti уже. Sevinch telefonda isha bolam.